mahallabay ishlash tizimi doirasida kvadrat shaklida hududlarga biriktirilgan yo'l patrul xizmati inspektorlari bugun xizmat faoliyatini o'ziga biriktirilgan mahallalarda olib bormoqda surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i boshchiligida bugun viloyatning barcha shahar tumanlarida xalqaro avtomobil yo'llar va tog' yo'llarida ikki smenalik xizmat tashkil etilgan bo'lib har bir harakat ishtirokchisini qamrab olish maqsad qilingan hududlarda tumanlararo va viloyatlararo harakatlanuvchi yo'nalishli avtobus haydovchilari bilan olis manzillarga chiqishdan oldin yo'riqnomalar berilib avtobuslarning texnik holati ko'zdan kechirildi transport boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'lovchilarga xizmat ko'rsatishdagi talablar tushuntirishlar berildi inspektorlar tomonidan o'zi biriktirilgan mahallalardan bir nechta ma'nan eskirgan texnik nosoz va foydalanuvga yaroqsiz holga kelib qolgan transport vositalari aniqlanib hisobdan chiqarildi xalqaro yo'llarda tezlikni oshirmaslik charchoq sezganda biroz dam olib yo'lda davom etishlarini eslatish qo'pol qoidabuzarliklarni aniqlash va chora ko'rish maqsadida jalb etilgan maxsus guruh xodimlari tunu kun xizmat olib bormoqda piyoda velosipedchi yoki mototransport vositalari haydovchilari bilan targ'ibot ishlari olib borildi piyodalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining kelib chiqishini oldini olish maqsadida reyd tadbirlari bo'lib o'tmoqda tog' va dam olish maskanlariga olib boruvchi yo'llarda xizmatga jalb etilgan xodimlar tomonidan har bir transport vositasi to'xtatilib sinchkovlik bilan tekshirilmoqda spirtli ichimlik ta'sirida boshqarmasliklari transport vositalari harakati uchun moslashtirilmagan yo'llarda harakatlanmasliklari haqida haydovchilarga yo'riqnomalar berildi markaziy ko'chalar referendum o'tkazilishi mo'ljallangan uchastkalar yaqinlarida piyodalar o'tish joylari vaqtincha turargohlar tashkil etilib yo'llarni piyodalar o'tishi uchun belgilanmagan qismlarida himoyali tortilmoqda yuqorida olib borilayotgan barcha chora tadbirlar avtomobil yo'llarida sodir etilishi mumkin bo'lgan mudhish yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan bu ishlarda jamoatchilikning ham o'rni muhim albatta har bir inson o'zi va o'zgalarning xavfsizligi uchun mas'ullik hissini o'zida shakllantirib harakatlanishini so'rab qolamiz mana shu yillar davomida kuzatib kuzat kelyapman hozir shunchalik yaxshi yigitlarni olgan o'sha ichki ishlar xodimlariga birinchidan munosabatlaring judayam chiroyli munosabatlaring haydovchilarga nisbatan piyodalarga nisbatan undan tashqari mana shu olti oy davomida ko'ryapmanki yo'l transport hodisalari bizni termiz shahrimizda juda kamaygan ekan juda kamaygan bunig o'rnida o'ylaymanki bu sizlarni xizmatlaring birinchi navbatda shu aytayotgan piyodalar bo'yicha meni bir ikkita o'zimni fikrlarim bor edi ayniqsa piyodalar <laughs> oxirgi paytlar <laughs> mana davlatimiz hukumatimiz qanchalik masalan hokimiyat tomonidan vakillar piyodalar yo'lkalarni qanchalik ko'paytirganiga qaramasdan mumkin bo'lmagan joylardan juda ko'p o'tishlari biz o'z ko'zim bilan ko'rib turibman oldini olinsa avvalambor o'sha piyodalarning o'ziga bog'liq baxtsiz hodisalarni oldini olish uchun belgilangan joylarni o'sha tashkil qilishyapti xohlardimki piyodalar o'sha joylardan o'tsa chunki masalan belgilanmagan joylardan o'tishning oqibati avvalambor bu yaxshi hodisalarga olib kelmaydi u avtotransport holatlariga kimdir oilasidan kimdir yo'qolishga yo bo'lmasa umrbbod majruh bo'lib qolishga majbur bo'ladigan holatlar kelib chiqishi mumkin keyin shu navbatda shu vaqtdan foydalanib men o'zimning fikrim sizlarni masalan o'sha davlatda qilayotgan xizmatlaringni kun davomida ko'rib boraman issiqni issiq demay changni chang demay qoyilman mana shunday yigitlarni masalan davlat shuncha sinalgan muddat bilan sizlarni nimasana qo'yibdi. buning uchun men davlatga juda ham minnatdorman